Qo'shnilar harakati, Turkiy davlatlar tushunchasi, ishchilar mehnati, kattalashib borayotgan elektr, gaz va suv tanqisligi muammosi, kimda qanday yechimlar bor? Inson huquqlari va harbiy yo'nalishda yangi qadamlar bo'ladimi? Ozarbayjonda Qozog'iston, O'zbekiston, Turkiya va Ozarbayjon o'rtasida Turkiy davlatlarning kasaba uyushmasi tashkiloti tuzilyapti. Imzolangan shartnomadan maqsad esa ushbu davlat ishchilarining ijtimoiy, mehnat, kasbiy va iqtisodiy huquq manfaatlarini himoyasini birlashtirish. Ayni paytda Markaziy Osiyo davlatlari o'zi joylashgan yeri siyosiy va iqtisodiy potensialidan kelib chiqib, turli hamkorliklarga qo'l urishyapti. Kattalashib borayotgan muammolar fonida endi har bir davlat o'zining kelgusi yo'lidagi strategiyasini tuzib chiqayotganini bizga jarayonlar ham ko'rsatyapti. So'nggi voqealarni tahlil qiladigan bo'lsak, AQSh vakillari va Markaziy Osiyo davlatlarining vakillari Afg'oniston masalasida maxsus sessiya o'tkazishdi. Bunda Qozog'iston vakili Talgat Kaliyev sessiya ishtirokchilariga hududlardagi vaziyatni barqarorlashtirishni ta'kidlagan bo'lsa, AQSh tomonidan ayollar huquqi bo'yicha maxsus vakil qatnashdi. O'zbekiston tomonidan vakil esa bu sessiyada Taliban hukumatini tan olish, inklyuziv hukumat va ayollar huquqiga rioya etilishi talabi ostida bajarilishini keltirdi. Shundan keyin Taliban vakillari Amirxon Muttaqiy boshchiligida AQSh bilan muzokaralar uchun Qatarga uchishdi. Bu uchrashuvda esa Afg'oniston tarafini tashvishga solayotgan mavzularni ko'tarish maqsad qilingandi. Ya'ni bular birinchi navbatda sanksiyalar ro'yxatidan olib tashlanish, oltin zaxiralarini muzlatish va Amerika uchuvchisiz apparatlarini Afg'oniston osmonidan olib tashlash. O'z navbatida AQSh Afg'onistondagi iqtisodiy vaziyat yaxshilanayotgani, ammo baribir inson huquqlari bilan bog'liq ijtimoiy masalalarda holat xavotirli ekanligini bildirgan. Amerika diplomatlari bilan muzokaralardan keyin Talibonni 29-sentabrda Qozonda bo'lib o'tadigan yig'ilish kutib turibdi. Bunda Rossiya Taliban bilan terrorizmga qarshi kurashish masalalarini muhokama qiladi. Taliboning ayni paytlardagi so'nggi tashriflaridan biri esa Qozog'istonga bo'lib, unda 200 kishilik delegatsiya bo'ldi. Hozirda Afg'oniston bilan aktiv hamkorlikda bo'lgan Qozog'iston ikki tomonlama savdo aylanmasini 3 milliardga yetkazmoqchi. Ayni paytda qozoqlar afg'onlarga Hirotdagi Qozog'iston savdo uyidan unumli foydalanish va Qozog'istonda o'zining savdo vakolatxonasini ochish taklifini berishdi. Kuni kecha o'tkazilgan O'zbekiston, Tojikiston va Turkmaniston prezidentlari uchrashuvida esa Markaziy Osiyo davlatlari uchun tobora muhimlik darajasi ortib borayotgan energetika, hamkorliklar uchun transport yo'lagi va albatta bo'lajak suv tanqisligi muhokama qilindi. So'nggi jarayonlarga ko'ra, mintaqada suv tanqisligi keyingi yillarda oshib borishi yanada aniqroq. Shuning uchun O'zbekiston hozirda irrigatsiya tizimida yangi texnologik yechimlarni qidiryapti. Euronews O'zbekiston qishloq xo'jaligida suv ta'minotini yaxshilash uchun modernizatsiya qilinayotgan hududlardan reportaj tayyorladi. Bunda Qoraqalpog'istondagi dalalarni sug'orish uchun suv endi tortish kuchi bilan oqishi, Bo'ston kanali ikkilamchi kanallar tarmog'iga ulangani haqida ma'lumot berildi. Tahlillarga ko'ra, O'zbekistonda 2030-yilga borib 7 milliard kub metr suv tanqisligi yuzaga kelishi mumkin. Buni oldini olish harakatlari qanchalik o'zini oqlaydi, bu hali jarayonda. Energetika tizimiga keladigan bo'lsak, 2024-yilda Turkmaniston Markaziy Osiyoning yagona energetik halqasiga ulanadi. Elektr taqchilligi sababli bu sohada 2026-yilgacha favqulodda holat rejimi joriy etilgan Qirg'iziston esa Jahon banki oldidagi majburiyatlari sabab gidroelektr stansiyalarini tezlashtirilgan holatda quryapti. Hatto buning ortidan Qirg'iziston qishda elektr energiyasi importini to'xtatib, Pokiston va Afg'onistonga elektr energiyasini faol eksport qiluvchi davlatga aylanishni rejalashtiryapti. Gaz ta'minoti masalasida esa hozirda Turkmaniston Xitoy bilan tovar ayirboshlash fonida 91% ulush bilan turkman gazini Xitoyga yetkazyapti. Ya'ni bunda 2023-yilning birinchi yarmidan hozirgacha Turkmanistondan Xitoyga eksport 5 milliard 70 million dollarga yetgan. Shundan 5 milliard 50 million dollari yoki 99.6% turkman gazi hissasiga to'g'ri keladi. Harbiy yo'nalishdagi jarayonlarga o'tadigan bo'lsak, sentyabr oyida Belarusiyada kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotidagi mamlakatlarning qutqaruv bo'linmalari o'rtasida maxsus mashg'ulotlar o'tkaziladi. Ayni paytda Qozog'iston floti uchun harbiy kemalar qurish bo'yicha kelishuv Qozog'iston va Turkiya o'rtasida imzolandi.